bakrib abdulla aytgan ekanlar mana abu bakr roziyallohu anhu odamlardan namozi ro'zasi ko'pligi bilan afzal bo'lmagan ya'ni rostdan ham siyratga qarasangiz abu bakr roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hayotliklarida ham u kishidan keyin ham kechalari bilan namoz o'qib chiqardi abu bakr degan rivoyatni topaolmaysiz abu bakr masalan amri nunozga o'xshab ani abdulloh amri nanoz har kuni ro'za tutardi degan rivoyatni topolmaysiz ko'p namozi bilan ko'p ro'zasi bilan ajralmagan odamlardan nima bilan ajralgan qalbidagi narsa bilan ajralgan ya'ni bu nima edi u ixlos birovga nisbatan ko'nglida g'ashlik yo'qligi -like, qalbi pokligi -like, yani, ana shunaqa narsa bilan ajralgan albatta bu yerda namoz ro'za degandan de, maqsad nafl yani, mana mana yerda bo'lishi kerak ekan degan qalbni tozalab bugun mana shundan chiqyapti mana shunaqa rivoyatlarda to'g'ri tushunmagandan shuni mana namozxon bo'lib olgandan deydi ro'zador bo'lib olgandan manau toza bo'lish kerak ekan deydi abu bakr am mana toza bo'lib o'tib ketgan ekan hammadan deydi xo benamoz bo'lganmi abu bakr yo'q ramazon kelsa ro'za tutmay yurganmi yo'q demak mana shuni to'g'ri tushunish kerak mana bo'lgan abu bakrni degani nafllarna aytyapti nafllarda unaqangi kuchli bo'lmasa ham nafl namoz nafl ro'zalarda lekin qalbida u kishini ixlos katta bo'lgan fazoil sahoba imomi ahmad imom ahmadni fazoi sahoba kitobidan sahid ibn abdulla aytgan ekanlar la yariful riya illa muxlis buham qanaqangi kerakli gap shu iymon kitobidan riyoni faqat ixlosli odamgina biladi nima degani bu hech qachon riyokor o'zini riyokorligini bilmaydi har qanday riyokorni aldab qo'ygan narsa men ixlosliman deb o'ylash riyo nimaligini ixlosli odamgina biladi bo'lmasam urib yiqib siz bilan tortishaveradi men riyo qilganim yo'q deydi misol uchun aytdikku bir odam borib olib hozir kabada turib olganda o'zini selfi olyapti rasmga olyapti o'zini keyin shuni profilga qo'yib olgan ixlos ta'sir qiladi bu narsa nima kerak shu desangiz e hech narsa yoqmaydi qalbimga kirib yes, chiqdingizmi men o'zim bilamanku shunchaki qo'ydimda endi nima maqtanibmanmi shu siz bilan urishaveradi urishaveradi tan olmaydi riyo qilyapsan degan narsani maqtanyapsan degan narsani tan olmaydi boshqa amallar bilan ham bu bir misol hech qachon riyokor riyokorligini bilmaydi kasal o'zini kasalligini bilmaganga o'xshaydi bu kasal odam bir joyi mana kasal bo'lsa boshida o'zini sezmaydi kasalligini bir tekshirsa birovni keyin biladi kasalligini ana shunga o'xshab riyokor ham o'zini riyokorligini bilmaydi odam aldanmaslik kerak men bilamanku o'zimni deb yo'q kimdir <laughs> bu bugan haligi gapni teskari deb o'ylashligi mumkin masalan axir biz oyatda aytdikku masalan qiyomat surasida oyat turibdi balil ala nafsihi basiro degan olloh inson o'zini nafsini o'zi yaxshigina ko'ra biladi qancha uzr keltirsa ham degan a bu yerda endi o'zini bilmaydi deyapsizlar qanday bo'ladi endi bu gap u oyatda aytilingan narsa odamda insof bo'lsa odamda insof bo'lsa insof nazar bilan qarasa bila oladi o'zini nafsida o'zini illatlarini lekin aksar odam o'ziga tanqid nazari bilan qaramaydi insof bilan qaramaydi balki o'ziga bino qo'yib qaraydi e bunaqa odam hech qachon o'zidagi riyokorlik maqtanchoqlikni ko'rolmaydi e bugungi kunda aytyapmizku masalan bir odam bir odam bilan gaplashsada yoki unga bir raddya bildirsada keyin uni bopladim deganday qilib g'uddayga rasmni qo'yib olishi riyo ochiq riyo bu yoki haligi miyig'ida kulgan bir smaylik qo'yib olishi masalan ochiq riyokorlik ujub manmanlik deyiladi lekin shuni aytsangiz taolaydi u har xil gaplarni bahona qiladi men deydi ahli bilatga raddiy beryapman uni deydi men basharasini ochganga xursand bo'lyapman allohni fazlidan xursand bo'lish bu unday bunday har xil bahonalar topib kelaveradi taolmmaydi maqtanyapman degan narsani maqtanyapman degan narsani tanolmaydi odam ana shuni aytyapti riyoni ixloslik odamgina biladi deyapti ibn abdulla at tustari aytgan buni shuabul iymon kitobidan keltirildi chunki u ixloslik odam o'sha riyo bosqichini bosib o'tgan bo'ladida u keyin bosib o'tgan yo'lini shunda taniy oladi orqasiga qarab o'sha yerda yana orqadan kelayotgan odamga ayta oladi sen hozir mana shu yerdan kelyapsan mana yerga yetding end hozir mana yerda xato qilyapsan chunki mana shu yerdan men o'tganman deydi a undan o'tib ko'rmagan odam ursangiz ham tushunmaydi yo'q sen meni ko'rolmayapsan sen qayerdan bilasan deb o'tiraveradi shuning uchun ham mana ixloslik odamgina riyoni biladi deyaptilar qola savriya sariy aytgan ekanlar iyaka va ma yufsidu alayka alayka amalak fa kitobidan sen amalingni buzaydigan narsalardan ehtiyot bo'l amalingni riyo buzadi degan ekanlar ya'ni odamni amalini habata qiladi riyo tushunarli an uhay ibn vert anahuo uhay ibdan keladi u kishi mana oyatni o'qigan ekanlar ibrohim alayhissalom haqidagi oyat ibrohim eslang ibrohim kabani poydevorlarini ko'tarayotganini ismoil alayhissalom bilan robbimiz bizdan qabul qilgin deb duo qilib yalinib allohga duo qilib kabani poydevorini ko'tarishardi ya'ni kabani qurayotgandi ibrohim alayhissalom bilan ismoil alayhissalom vuhay ibva ana shu oyatni o'qigan ekanda yig'lagan ekanlar eh holi rohman degan ya'ni ibrohim alayhissalomni nazarda tutyaptilar rohmanni uyini poydevorlarini ko'taryapsizda yana xavotirlanib turibsiz sizdan qabul qilinmay qolishligidan ya'ni hozir odam solih amal qilsa xuddiki qo'pol qilib aytganda ollohga bir topshirib qo'ygandek his qiladiku o'zini ollohga bir narsani topshirib qo'ygandek his qiladi o'zini keyin qildimku deydi ha endi ba'zilari borki amal qilmay turib o'zi ollohga dag'daqa qiladi nima gunoh qiluvdim senga men deydi to'g'rimi o'zi amalini tayni yo'q qilsangiz nimham bermaydi deydi masalan allohga qarab endi ibrohim alayhissalomni qarang deyaptilarda ollohni uyini quryapti bir gunoh qilayotgani yo'q lekin shunda ham xavotirlanib turgan e qabul qilgin ey robbim shu quryapmiz taqabbal minna qabul bo'lsinda endi shu amalimiz deb ollohni uyini qurayotganligidan mamansirab ketmagan ey mana biz ollohni uyini qurdik endi undan ortiq nima qilish kerak yana deb bir mamansiramaganlar shuni aytganki aslida ba'zi ulamolar boshqa ulamolar so'zlaridan kelgan tovbeinlardan mo'min amal qilib qo'rqib turadi munofiq gunoh qilib xotirjam bo'lib turadi farq ana shunda qarang mo'min amal qilib qo'rqib turadi ibrohim alayhissalom hozir amal qilib qo'rqyaptilar kaba quryaptilar masjid buzganlari yo'q masalan kaba quryaptilarda shunda ham qo'rqyaptilar qabul bo'lsinda qabul bo'lsinda deb qo'rqib qilyaptilar hozirgilarni qarasangiz qo'rqmay buzadi mascjidni masalan xotirjam shunday yaqinda misr podshohi sisi chiqib gapiryapti sinay yarim orolida de, elliktadan ziyod masjid buzishibdi o'zi chiqib aytyapti bizni katta qilgan islohotlarimizni biri sinay yarim orolida de, misrda deydi elliktadan ziyod masjid buzdik deydi noqonuniy mashidlarni bular deydi ollohni norozi qiladigan mashidlar edi deb qo'yyapti gapini davomida qarang olloh <laughs> norozi qiladigan boshqa shuncha narsa bor haromxonalar bu nima ekan ha davlat ro'yxatidan o'tmagan masjidlar ekan ha o'tkazib qo'y ro'yxatidan o'tmagan bo'lsa yo'q endi haligi taqvodor odamlar machidi bo'lganda u taqvodor odamlar masjidlari bo'lgan ochiq chiqib aytyapti bu deydi olloh norozi qilgan masjidlarni biz bulardan qo'rqmaymiz buzib yuborishdan deb ellikadan ziyod nechta işte, masjidni buzib yubordik deydi portlatib yuboribdi ya'ni masjidni buzib yuborgan tep tekis qilgan xotirjam gapiryapti mana qarang ibrohim alayhissalom kaba qurib qo'rqyaptilar endi nima bo'lar ekan endi qabul bo'lsin deb bularni qarang mashidni buzib xotirjam mana shu yuqorida aytgan so'zni ayni tasdig'i tobinlardan kelgan so'z mo'min amal qilib qo'rqib turadi munofiq bo'lsa gunoh qilib xotirjam o'tiradi yana hech narsa bo'lmagandek mana bu ibn abu iabxotim tafsiridan keltirildi hisham ibn abdul malik umar ibn abdulaziz haqida aytgan ekanlar men umarni ko'rardim bir qadam tashlasa albatta o'shanda uning niyati bo'lardi niyatsiz qadam ham tashlamasdi degan ya'ni hamma amalida niyat bo'lardi deganda niyatdan maqsad bu yerda ya'ni ixlos maqsad bilan qilardi hamma ishni işte. shunchaki bekorga qilavermasdi hatto bitta qadam tashlasa ham o'shanda ham nimanidir niyat qilardi degan nima niyat qilish mumkin qadam tashlashda işte, deyisingiz mumkin toatga ta qarab tashlangan qadamlarda toatni ta niyat qilasizda o'shanda qadamingizga ham hasanat yoziladi masjidga borganda masjidga ketayotganni niyat qilasiz qalbingizdan o'tkazasiz ya'ni qadamingizga hasanat yoziladi ilmga bo'lsa xuddi shunday boshqa jihodga hamma narsaga shunaqa mana shunda niyatni inson har birida ya'ni, yani bosayotgan qadamida ham kerak bo'lsa niyat qilsa unga oddiy qilgan ishidan ko'ra har bir qadamiga hasanat yoziladi dovudi toyiga aytilingan ekan siz bunchalar uyigizni lozim tutib olmasangiz chiqmaysiz ya'ni nimaga uydan chiqmaysizhe deyishganda de. shunda u kishi aytgan ekanlar men oyog'imni nohaq narsaga ishlatgim kelmaydi degan ekan shuning uchun uydan chiqmay ekan chiqsa masjidga chiqqan masalan ilmga chiqqan boshqaga zarur narsaga kerak emas holda uydan chiqmagan ekan chunki nohaq narsaga oyog'imni ishlatgim kelmaydi degan mana bu ham o'sha niyat bilan qilganidanda har bir narsani niyat bilan qilganidan jamyo byanul ilm kitobidan